Hamaga salom, xayrli kun barchangizga. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun HTML mavzusiga oid 2-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darsni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ha, aytgancha, videoga like bosishni unutmang. Agar siz bundan oldingi HTML mavzusiga oid 1-chi video darsligimni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'rishlaringiz kerak, shart desam ham bo'ladi. Çünkü bu yerde boshlang'ich ma'lumotni berib o'tganman. Keyin kod yozish dasturini ham birinchi video darsligimizda qanday ustanovka qilish kerak, qaydan ko'chirish kerak, mana shu haqida ma'lumot berib o'tganman. Do'stlar, darslarimizni oz-ozdan kundan kunga ko'paytirib boramiz. Sababi HTML tilini endi o'rganuvchilar uchun agar birdaniga 1 soat dars o'tsam agar uje inson zix bo'ladi-da. Keyin ertasi kuni kompyuterdan oldiga zavq bilan, ishtiyoq bilan, qunt bilan o'tirishmaydi. Deydi, tashlab qo'yishadi. U men uchun emas ekan degan fikrlar uje miyaga aylana boshlaydi. Shuning uchun darslarimiz oz-ozdan kundan kunga ko'paytirib boramiz. Bo'lmasam biz darsligimizni boshlaymiz. Bo'lmasam birinchi brackets dasturini ochamiz. Dasturga kirganimizdan so'ng chap yuqori qismda desktop tugmasi bo'ladi va buni ustiga bir marta bosib Открыть директорию qilamiz. Rabochiy stolga bitta papka yaratishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan Создать папка. Nom neza, o'zingiz xohlagan nomni bersangiz bo'ladi. Biz shunchaki HTML darslari deb nom beramiz. Viber papka. Endi shu yerning o'zida sichqonchamiz chap tugmasini bosib Novi direktori, ya'ni bo'lim ochamiz. Buningga HTML deb nom beramiz. Osha bo'limning ustiga sichqonchamizni chap tugmasini bosib Novi fayl tugmasini bosamiz va bu yerga birinchi dars nuqta HTML deb yozamiz. Do'stlar, har doim kod yozishdan oldin eng birinchi katta kichik belgisi undov doctype HTML deklaratsiyasi bilan boshlashimiz kerak bo'ladi. Keyingisi HTML o'zi, ya'ni HTML tegi bilan boshlanib, tegi bilan tugaydi. Ya'ni mana bu Endi head tagini kiritamiz. Va bunun ichiga veb saytimizda sarlahasini title tagi bilan yozamiz. Title va attach us. Misol uchun bu yerdan browserni online qilib qo'yamiz. Mana title tagining orasidagi attach us mana bu yerda url manzil sifatida turadi. Mana buni. Endi veb saytimizga, ya'ni browserga ko'rinadigan qismi body orasida bo'ladi. Ya'ni body bu tana degani ingliz tilida. Mana buni. Misol uchun buni ichiga yozishimiz mumkin. H1 katta sarlahani belgilab, salom dunyo matnini kiritamiz. Mana bunday holatda. Keyingisi esa paragraf. P xush kelibsiz. Kelibsiz matnini kiritamiz. Do'stlar, HTML sarlavhalari H1 dan to H6 gacha bo'ladi. Hozir buni yozib ko'rsataman. Ya'ni katta kichik belgisi H1 orasi va masalan birinchi sarlavha. Keyingisi Ctrl D qiladigan bo'lsa kopiya qiladi. Buni ikkinchi sarlavha deb yozamiz.
va 2 ga o'zgartiramiz. H2 qilamiz buni. Ctrl D H3 buni ham shunday. Va bu 3-chi sarlaha bo'ladi. Ctrl D D D. Endi 4 ga o'zgartiramiz. Dördüncü sarlağa. Bunu size 5. Şu tariqa 6 geçe böladı bu. Beşinci sarlağa. Bu ise 6. Bunların hamısını kayta kayta yazıp organizasyon gereği böladı. Bana dostlar. Dostlar, HTML sarlavhaları H1'dan to H6 geçe böladı. O zaman bunu yazıp görsatamam. Yani katta küçük belgesi H1 orası ve mesela birinci sarlavha. Kiyingisi Ctrl D kıladı gelmişse kopya kıladı. Bunu ikinci sarlavha deyip yazalımız. Va 2 ga o'zgartiramiz. H2 qilamiz buni. Ctrl D H3 buni ham shunday. Va bu 3-chi sarlaha bo'ladi. Ctrl D D D. Endi buni 4 ga o'zgartiramiz. 4-chi sarlaha. Buni sizga 5. Shu tariqa 6 gacha bo'ladi bu. 5-chi sarlaha. Bu esa 6-chi. Bularning hammasini qayta-qayta yozib, o'rganishingiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, mana shu tariqa body qismidagi body tagining o'rtasida yozilgan barcha nimalarimiz, kodlarimiz mana shu tariqa ko'rinadi. Endi HTML paragraflariga keladigan bo'lsak, HTML paragraflari P tagi bilan aniqlanadi. Misol uchun P bu paragraf, ya'ni o'sha P tagimizni ichiga biz biron bir matn kiritishimiz mumkin. Mana shu tariqa. Keyingisi esa keyingi paragraf bu. Keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan taglardan bittasi bu anchor, ya'ni A tagi bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz agar veb saytlarga kirgan vaqtingizda batafsil ma'lumot o'qish uchun bu yerga bosing deyilgan bo'ladi. Mana shu bu yerga bosganingizda boshqa bir veb saytga yoki bo'lmasa boshqa bir saytga o'tib ketiladi. Mana shu narsani hozir biz ko'rib chiqamiz. Ya'ni A bosamizda batafsil ma'lumot deb yozamiz. Misol uchun batafsil ma'lumot va tagda ichida esa href atributini beramiz. Keling, Google'dan YouTube kanalimni linkini ko'chirib olamiz. Va bu yerga kiritamiz. Mana shuni. Mana ko'rib turganingizdek batafsil ma'lumot. Agar buni ustiga bir marta bossak agar bizga YouTube kanalga o'tib ketiladi, o'zim kanalimga. Agar siz mana shunday link kiritmoqchi bo'lsangiz agar Anchor, ya'ni A tagidan foydalanasiz. Endi esa do'stlar, veb-saytga rasm joylashni ko'rib chiqamiz. Veb-saytga rasm joylash uchun qaysi tagdan foydalanamiz? Veb-saytga rasm joylash uchun esa image tagidan foydalanamiz. Ya'ni image ushbu tagimiz o'zini o'zi yopuvchi tag hisoblanadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, yuqorida barcha taglarni
ochiluvchisi va yopiluvchisi ham bor. Ushbu tag esa o'zini-o'zi yopuvchi tag hisoblanadi. Ya'ni bu yerga slash qo'ysangiz ham bo'ladi, qo'ymasangiz ham bo'ladi. Bu ixtiyoriy. Va tag ichidan rasmni aniqlash uchun search attributdan foydalanamiz. Ya'ni S R C. Papkaga o'zi rasm bo'lmagani uchun rasmni ko'rsatmadi. Shuning uchun keling, voynaga yaratgan papkamizga biron bir rasm tashlaymiz. Va endi boshqatdan yozamiz buni. Source attributi va mana bu yerdan rasmni ustiga bir marta bossa agar, hozir bunda nuqta yangilaymiz. Hozir rasmimizni hajmi, ya'ni razmeri katta bo'lgani uchun juda ham katta hajmda ochildi bu. Endi mana shu image tagining ichidan yana bir attribut qo'shamiz, ya'ni rasmni razmerini, enini belgilaymiz. Width attributi bilan foydalanamiz. Misol uchun keling 250 piksel qiladigan bo'lsak, mana bunday holat bo'ladi. Yo'q bo'lsa buni 300 qilsak ham bo'ladi. Yoki mana shu pikselni joyiga foiz kiritsak ham bo'ladi mana buni. Hozir 100% qiladigan bo'lsa agar mana bunday holat yuz beradi. Ya'ni sahifamiz kattalashsa ham rasm nimasi 100% ko'rinishda ko'rinib turaveradi. Kichraytirsak ham xuddi shunday holat yuz beradi. Shuning uchun keling foiz emas, pikselga razmerini pikselda belgilaymiz. Mana buni 100 yoki 200. Keyingi darslarimizda chuqurroq o'rganib boramiz, chunki ushbu teglar ustida hali ko'p ishlashimiz kerak bo'ladi. Keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan teglardan bittasi HTML tugmachalar, ya'ni HTML button. Button tegi bilan aniqlanadi. Button ichida misol uchun shunchaki tugma deb yozib qo'yaylik. Mana rasmimizni yoniga joylashdi bu. Keling hozir bear tagidan foydalanib pastga tushiramiz. Aniqroq ko'rinishi mana ushbu tugmacha. Keyingi darslarimizda mana shu taglar haqida ko'proq ma'lumot beraman. Buguncha esa mana shu narsalarni o'rganishimiz kerak. Birinchi dars bo'lgani uchun ko'p chuqurlashtirmaymiz. Keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan taglardan bittasi bu UL, ya'ni HTMLda ro'yxat. O'zimiz tilda spiska tuzish uchun foydalanamiz. Ushbu tagdan keling misol uchun UL tagini yozamiz. Ushbu tagimizni ichidan yana bir tag keladi. Ya'ni li tag keladi. Mana bunday. Misol uchun keling milk. Keling o'zimiz tilda sut deb yozamiz. Keyingisini 4ta counter d qilib 4ta spiska tuzamiz. Keyingisi misol uchun kefir. Keyingisi smetana. Smetana. Keyingisi misol uchun qaymoq deb yozamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganimizdek, mana UL tagi bu yerda e'tibor bersangiz, matnni oldidan qora nuqtacha kelgan mana shu narsani belgilab beradi. Uni ichidan esa list ro'yxat tuzish uchun foydalanamiz. Agar qora nuqtacha emas, tartib bilan yozmoqchi bo'lsak, buni ham iloji bor. Albatta, buning uchun all ushbu tagimizni ichidan esa yana li tagidan foydalanamiz. Misol uchun keling 1k ga sabzi counter d qilib kopya qilamiz. 1k ga piyoz, ya'ni 1 kilo. Keyingisi go'sht. Keyingisi esa keling guruch.
mana buni, ya'ni all tagimiz tartib bilan yozishimiz uchun foydalanamiz. Mana do'stlar, video darsligimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ushbu taglarni do'stlar, to o'zingiz mustaqil ravishda yozmaguningizcha videoni qayta va qayta ko'rib o'rganishingizni tavsiya beraman. Agar videodan biror narsani olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.